Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun men sizlarga Classroomdan foydalanishni o'rgataman. Agar sizga bu video manzur kelsa va siz ham o'rganishni xohlasangiz, guruh Telegramdagi guruhimizga yozib qoldirishingiz mumkin. Buning uchun mana siz ham o'zingizga xohlagan faningizdan testlar tayyorlashingiz onlayn va olimpiadalar o'tkazishingiz ham mumkin. Mana kiramiz. Ko'rib turibsiz, mana zadaniyaga borsa, u yerda biz men yaratgan test savollari bor. Mana informatikadan tuzilgan testlar. Mana shu ko'rinishda yaratishni ham o'rgataman. Mana elektron pochtalarni yozish kerak. Men bu elektron pochta oldin foydalangandim. Bor. Elektron pochta yoziladi. Ism, familiya, maktab, sinf, shunaqa qilishlarni ham o'rgataman sizlarga. Mana ism, familiya yoziladi. Mana ism, familiyam yozgandan so'ng, pastga maktabingiz, sinfingiz, undan keyin agar bular to'ldirmasangiz, test savollari chiqmaydi. Papayti maktab. Mana pastda sinflar chiqadi. Mana o'zimiz sinfimni belgilagandan so'ng agar bular birortasini belgilamasangiz keyingisiga o'tmaydi. Mana test savollari chiqdi. Endi bu test savollarini vaqt ketganimiz ixtiyor belgilab ketaveramiz. Bu olimpiada o'tkazsangiz ham bo'ladi yoki masofaviy orqali o'quvchilaringizni bilimini sinasangiz bo'ladi. Buning uchun keyingi video darsimda o'rgataman qanaqa boshqalarga ulashishni bu testlarni. Agar siz xohlasangiz o'rgatishim mumkin. Mana agar shu testlardan birortasini belgilamay tashlab ketsangiz, bu test yakunlanmaydi. Mana hozirni ko'rib turibsiz, qabul qilmaydi testni. Belgilashingiz shart. Mana jo'naydi, jo'natamiz. Undan so'ng mana test yakunlandi. Tez orada javobingizni elektron pochtangizga yuboramiz. Bunda siz o'quvchilaringiz yoki kim bu testni jo'natgan bo'lsa sizga tablitsa orqali keladi, jadval orqali. Qulay va oson uni bilib olishingiz. Jadval ko'rinishidan foydalanish sizga oson bo'ladi. Mana test yakunlandi. U jadval ko'rish jadval orqali ko'rishni ham sizga o'rgataman. Mana bu yerda o'sha tuzantisiga kirasiz, ответы degan joy. Mana 7 marta yechilgan bu test. Keyin mana jadval ko'rinishida chiqadi hozir yechilgan barcha javoblar. Oldin ham yechilgandi. Mana ko'rib turibsiz. Xo'chor Nodirbek balizgacha chiqaraveradi. Elektron pochta vaqti hamma narsasi mana 100 balldan 60 ball sinfi mana bu yerda o'sha belgilagan javoblaringiz chiqib turadi. Qaysi o'sha kim yechgan bo'lsa, qaysi javoblar belgilagan bo'lsa, o'sha ko'rinib turadi sizga. Agar sizga savol olsangiz, yozib qoldiring.